Xullas bolalar, mono nabordan so'raganlar juda ham ko'p edi. Bu Ubaydi 6 talik nabori bo'ladi. Bitta ko'rsatib o'tamiz, mana korobkasiga ham yozib qo'ygan. Bitta lazerniy уровень, bitta lazerniy metr, bitta batareykali bolgarka, pila, xo'p, shurpayor, perforator. 6 tasi birdan naborimiz bor. Suv tekin narxlarda bitta mana. Bitta ochib ko'rsataman. Komplektini birgalikda ko'rib chiqamiz. Xullas, nabor boru, ish beradigan, maza qilib ishlatadigan nabor. Ya'ni tufta naborlarga adashtirib yurmaysizlar. Xullas boru. Ubaydi bilasizlar, uncha-munchaga parod qiladigan brend. Chamadonlarni ham ko'rib turibsizlar, o'zini original chamadoni. Ha, bu ochilishlari bor. 6 ta tomonidan bekilar ekan. Bitta ko'ramiz endi naborni borib, o'zi bir dunyo, ichi yana bir dunyo. Birinchi o'rinda perchetkasi chiqyapti. Bitta-bitta ko'rsatib o'taman. Nasatkalar, original nasatkalar chiqyapti. Xo'p. Toklar mana lazerniy urin metrga toklari, zashnigi, zaryadchigi, hamma narsasi chiqib turibdi, ko'rib turibsizlar. Ruchka, ular mayda-chuydalarni olib. Video ozgina cho'zilyapti, lekin tushunarli video bo'ladi. Xo'p. Pilasi mana ko'rib turibsizlar. Birinchi o'rinda pila, bolgarka, shurpayort, lazerniy уровень, lazerniy metr va perforator. Xullas boru naborda maza qilib ishlatadigan nabor mana shu bo'ladi. Oborotiga e'tibor beramiz, o'zi moylab ham turar ekan, sepini boru. Lekin bor juda ham zo'r ishlayapti. Xo'p, birinchi o'rinda pilasi, ikkinchi o'rinda bolgarkasi. Aborotga e'tibor beramiz. Juda ham tez Ubay o'ziga o'yib yozilgan ekan. Xullas, aborot legirovkalari ham bor. Xullas bor, bolgarkasi ham menga juda ham yoqdi, kulchatorlari ham pastida ekan, ishlatishga qulay. Shurpayo'rt endi mana ko'rib turibsizlar, shurpayo'rt. Ikki xil skors. O'nli shurplar totmasa bemalol qaytarib olaveramiz. O'ziga o'yib yozilgan originaldan. Perforatori mana 4-chi instrumenti perforator bo'lib turibdi. E'tibor beradigan joyi, ikkita batareyka, bitta zaryadchi chiqadi, keyin batareykalar bir-biriga tushib ketaveradi. Bitta batareyka bilan hammasini ishlatsa bo'ladi. 4-chisi perforator, ikkita batareyka ko'rib turibsizlar, yuqori quvvatli batareyka, mana zaryadchisi. Endi mana bor, lazerniy уровень. Tokini qo'yib ishlatib ko'rsa juda ham cho'zilib ketadi video. Xullas, lazerniy уровень, mana bu yerda bo'lsa bor, lazerniy metr. Xullas, narxini boru taxmin qilib tashlayverasizlar. Полностью komplekt nabor, chamadon, samadonlari bilan, otverkalari ham bor, bonusi bor. 100 dollardan qilib qo'ydik. 119 dollar sotilgan naborimiz 100 dollar suv tekin. Endi boru ozgina cho'zilsa ham lazerini bor bitta ishlatib ko'rsatib beraman. Shaytaga borib, endi laykni bosib qo'yish kerak, shuncha erinmasdan lazergacha ishlatib ko'rsatib beryapmiz. Laykchani tiqillatib qo'yaverasizlar, tekin u layk. Bitta ko'ramiz endi. Yonarmikan? Voy, mana ko'rib turibsizlar boru. Lazerni o'rni bor, вообще cho'tki narsa ekan. Nurlar juda ham tiniq. Mana u aqayam otib ko'rsataman mana. Bu o'chi yonishini sababi lazer to'g'ri turgani yo'q. Shuning uchun ham o'chi yonyapti. Qo'lda bo'lgani uchun uncha cho't mabetga qo'yaman endi mana. Ko'rib turibsizlar, lazer nur juda ham tiniq. Tufta lazerlardan solib qo'yilmagan. Mana bu yerda bor, zaryadini ham ko'rsatib turar ekan. Xullas, lazerni ham urg'ini maza qilib ishlatadigan lazer nur. Narxini eslatib o'taman, 100 dollarga arziydi. Kommentda fikrlarni kutaman. Bitta laykni bosib, kanalga podpiska, постоянно bilan aloqa chiqaverasizlar. Naborni bor, zo'rni qidirgan do'stlarga jo'natib qo'yamiz.